Hürmetli kuzatuvchilar, kanalimiz obunachilari, mana Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumanidagi yagona madrasa, Tosh madrasa haqida ma'lumot bermoqchimiz. Avval kanalga obuna bo'ling va videoga like bosishni unutmang. Hem Tosh madrasa haqida to'liq ma'lumot aytib o'tamiz. Yanında chilpiq yodgorligi bor. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana Tosh madrasaga keldik. Lekin hozir kunda Tosh madrasa qabriston deb ataladi. Qabriston ichida Tosh madrasa joylashgan. Hem hozir xat ishlarini olib boramiz. Tosh madrasa qabristoni nazoratchisi Mustamila bilan birga ko'proq ma'lumot beramiz. Hani hurmatli kuzatuvchilar, mana Tosh madrasaga keldik. Qiziq qolgan holati to'liq. Birgina shu bir tumbasi saqlanib qolganda, oldin bu yerda qabriston bo'lmani, keyinchalik qo'yilgacha bo'lib ketgan qabrlar. Mana yerda mana qarang, eretga yoziladi. Birgina shu anov saqlanib qolgan. Bu yerda hujralari bo'lgan. Bu yerga sham qo'ygan. Sham qo'ygan. Buni shu vaqtning sabollari buni. Ne? Demak, bu yer talabalar yotoqxonasi. Talabalar yotoqxonalari. Hujrasi. Bu yerga sham qo'ygan. Aha. Buni ham Sham qo'yib yotgan. Bu yerlarda ham bor. Aynalari. Aha. No aynalari. Mana yoqi qo'yilgacha bo'lib ketgan bu. Bulantonda ne bo'lgan? Talabalar yotgan. Madrasa uchun foydalaniladi. Keyinchalik qo'yilgacha bo'lib ketganda qabr qo'yilgan ekan. Yüzde 40 hujra. Hammasi toshdan qurilgan, ha? Toshdan qurilgan 40 tane hujra bo'lgan. Shu yerda O'rta Osiyodan kelib o'qigan. Ko'p yerlardan o'rtasi ko'p yerlar. Buning Tosh madrasa deb qo'yganing sababi bu hech qanday cho'pni, og'och bostirmaganda, faqat tosh bilan karvishning o'zi bilan bostirgan, yeketaj bo'lganda. Ha. Yeketaj. Qavatli bo'lgan. Bu o'rta zal bo'lgan. O'rta. Zal bo'lgan. Katta zal bo'lgan. Bunların her birisinde şu tələbələr oxub Birlerde her bir kanallarında tələbələr o'qigan, bilim olgan. Tosh madrasasining hozirgi vaqtda joylashgan o'rni haqida to'liq ma'lumot bergansiz. Tosh madrasaning joylashgan joyi Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumani Beshtam ko'yiga qarashida Chilpiq yonida. Amudaryo mana yonidan oqib o'tib turibdi, obunachilar. Bir tarafi Zardushtiylarning Chilpiq yodgorligi ham juda yaqin joylashgan ekan bunga. Bir tarafi mana Nukus Beruniy yo'li chap tarafida joylashgan. Bu Tosh madrasa haqida aytadigan bo'lsak, maktab darsliklarida 1841-yil qurilgan deb aytiladi. Ham arab tili, grammatikasi va diniy huquqiy masalalar fiqh ilmi o'qitilgan. Lekin
Ahırkı ma'lumotlarda Rustam aka aytgandek bu undan ham oldinroq qurilgan deb aytiladi. Tosh madrasaning buzilgani darsliklarda aytiladi. Sovetlar davrida buzib tashlangan degan ma'lumotlar bor. Lekin bu osti butun. Ha. Osti tomoni. ost tomoni to'liq butun Saqlanganda mana ishlarni tushuntirib. ishlardi. Mana dars o'tadigan joylar saqlangan, poydevor qismi to'liq saqlanib qolgan. Bu yerlar. Bu yerlarda dars o'tilgan, bu yerlarda dars o'tilgan. Buni saqlanib qoladi. Bu zal bo'lgan deb aytdi. Bu yerlarda o'qilgan. Rustam aka, Tosh madrasaning yonida qabristonlar bor ekan. Qachon paydo bo'lgan ham bu qabriston haqida ma'lumot berib aytdi. Bu joylarda tosh madrasa bo'lgandan keyin keyinchalik paydo bo'lganda qabriston, oldin qabriston bo'lmagan bu yerlarda. Keyinchalik qo'yimgarchilik bu qabriston bo'lib ketdi. Oldin faqat ta'lim dargohi bo'lgan Tosh madrasa. Bu tomonlarda ovullar bo'lgan. Aholi yashagan atrofda. Ha. Buzilib ketgan joylar saqlangan hozirgacha. Ketgan joylar saqlangan. 4-5tasi bor. To'g'ri. Amudaryoning yonida shu yerda yashab, madrasada ta'lim olib, bo'sh vaqtida baliqchilik bilan ham shug'ullanib, Biz hayot kechirgan. Tosh madrasaning gumbazdan bor deydi. Ya'ni Tosh madrasa gumbazi haqida hozir aytib o'tamiz. Hozir. Bu nima? Rustam aka. Bu tosh madrasaning bir tarafini saqlab qo'ygan gumbaz. Hozir endi usti buzilyapti, lekin shunaqa deb katta yaxshi. Gumbaz bo'lgan edi shu yerda. Imoratlar atrofida gumbazlar bo'lardi islomiy an'analarda shular. Bularning usti buzilgan, lekin osti buning ham Poydevor qismi to'liq saqlanib qoladi, to'g'ri. Rustam aka, bu tarafda chilpiq yodgorligi ko'rinyapti-da, bu Tosh madrasadan chiqish yo'li bormi shu chilpiq? Aha. Shu haqida aytib tosh o'tsangiz. madrasadan chiqish bilan to'g'ri chilpiqning yoniga boradi. Bir yil olib Qancha oraliq masofasi Tosh madrasa joylashgan o'rin bilan? 2 kilometrdan sal oshib bo'lsa kerak. Aha, demak 2 kilometr yurilib chilpiq yodgorligida qadimdan bilamiz zardushtiylik an'analari amalga oshirilgan. Aholi keyinchalik diniy bayramlar, Navro'z bayramlarini o'tkazish uchun chilpiq yodgorligiga borishgan. Madrasa haqida hali to'liq aytib bo'lmadik. Keyinchalik yanada keyinroq tadqiqotlar, ma'lumotlar aytib o'tamiz. Xudo xohlasa, Rustam aka sizga katta rahmat, chunki ma'lumotlar aytdingiz. Ham sizga so'z. Sizlarga ham rahmat. Avvalambor Alloh taolo sizlarga kuch-quvvat bersin. Boshlayotgan ishlaringiz o'ngdan boshlansin. Xudo xolasa o'rgansak hamma uchun ham yaxshi bu. Tarix. Kelajak uchun yaxshi-da baribir. Tarixni bilgan. To'g'ri. Tarixsiz kelajak yo'q. Kelajak yo'q. Shu mana chilpiq bilan chilpiq ko'rinib turibdi. Chilpiq aytilgandek zardushtiylarda keng balandini qo'ygan odamlarni, ya'ni o'lgan odamlarni chiqarib, keyinchalik assuariylarga pastga qo'ygan. Ham Tosh madrasa bilan qadimgi davrlarda keng odamlar ko'p yashagan bu yerlarda.